16 yosh inson qilishi mumkin bo'lgan eng zo'r biznes bu o'zi uchun qilgan investitsiya. Ya'ni o'zini miyasida qilayotgan biznes. Bu bilim olish. Misol bitta sohani tanlasin, IT bo'ladimi, SMM bo'ladimi, qanaqa soha bo'lishidan qat'iy nazar o'shani tanlab, kursiga borib, o'rganib, o'sha sohada boshida mayli tekinga ishlasin, chista shtoba tajriba orttirish uchun. Keyin o'sha 1 yil o'tadi, 2 yil o'tadi, 3 yil o'tadi, o'sha sohaning mutaxassisi bo'lib chiqadi. O'sha 20 yoshga kelganda mana 4 yildan keyin o'sha o'zini mashinasida bitta sohani mutaxassisi ko'rinishida bo'ladi. Mana misol uchun hop 16 yoshda bola bilmasa o'zi nima xohlayotganini o'rgangisi kelyapti nimadir, lekin bilmayapti qaysi yo'lga borishi, nima tanlashi. Aslida sohalar ham bor-ku. Daromadli sohalar bor, daromadsiz sohalar bor. Misol uchun patologga yetadigan sohalar bor. Aytaylik, mana digital sferalarni oladigan bo'lsak yoki tadbirkorlarni oladigan bo'lsak, ularda daromadda cheki yo'q. Ya'ni misol digital sferada mana ketaveradi, to'g'rimi? SMM bor, target bor, mobilografiya bor, har xil sohalarga bo'linib ketaveradi. Har xil sohadan daromad qila olasiz. Misol konsultatsiyalar berasiz, kurs qilasiz, xizmat sotasiz. Mana shunaqa bitta yaxshi daromad qilsa bo'ladigan sohani tanlash kerak. Endi agar bu soha unga yoqmasa, o'zini majburlayotgan bo'lsa, вообще men maslahat bermayman bu sohani boshlashni. Birinchi navbatda inson baribir o'ziga yoqqan narsani qilish kerak.